Bo'l ikkalasini, bo'l. Bo'l ikkalasini. Bering. Bo'ldi, bering. Bo'ldi, baraka. Bo'ldi endi. Bo'ldi, men YouTube'ga chiqadi. Bo'ldi. Ey, Assalomu alaykum. Nechi pul ekan aka? 45 ta. Почти bo'lib turibdi, bitta rasmga olamiz. Обложка miz chiroyli chiqishi uchun. Buni qanchaga berib yuborasiz? Buni 26, 27 bo'lsa, buni beramiz. Izi bormi bularni yana? Telefon nomeri aytib qo'ydi. Nechi yosh bu? 2 yosh aka. Ошибка savdo bo'lyapti. Mana bu gol. Nechi pulga bo'lyapti savdo? 54 million qilyapti bu yer. Shahar Jangaqasi. Lideri shaharda. Yaxshi yigit. Bozor nechi qildi? Nechi yosh? Nechi yosh bu aka? 3 yosh. Mana akamiz. Bozorda moli do'stlar. Qanchada tayyor bo'ldi endi bu aka? 6 oyda. Nechi pul ekan bu aka? 60 million. Nechi yosh? Yosh bu? 2 yosh. 2 yosh. Zoti nima buni? Shu aka. Shu. 40 million. Nechi yosh? 2 yosh. Bozorda yana bir bora hammaga assalomu alaykum deymiz. Hurmatli obunachilar, hurmatli chorva qiziquvchilari. Mana keyingi videomiz bu yog'iga endi boqilgan buqalarni narx-navosini chiqarib o'tamiz. Qo'ldan kelgancha ehtiyot bo'lgan holatda juda opasniy ekan ichkarida yurish. Qo'ldan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz do'stlar. Video boshidan albatta bir dona like bosib qo'yasizlar, kanalga esa obunani ham bosib qo'yasizlar. Manzilni aytib o'tib ketaman. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi mashina bozor bu yoqda, mol bozori bu yoqda. Mashina bozori ham bo'ladi. Bu yoqga mol bozori bo'lib ketadi. Bu yoqda ham tushirganmiz. O'tib qo'ysanglar bo'ladi. Boshqa kanalda chiqadi u. Avto Tashkent YouTube kanalida mashina bozor faqat. Bu yoqda esa faqat chorva. Davom etamiz. Videoni boshlaymiz. Mana shularni bir narx-navosini hozir bir so'raymiz egalaridan. Agar ruxsat bersa qiziqamiz do'stlar. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan aka? 45 ta. O, nechi yosh bular? 2 yoshda. 2 yoshda. Bozor nechi qilyapti? Bozor 55 qilyapti. 55 berilmayapti. Kanal nomi nima edi? Chorva City. Chorva City. Ha. Qayerdiki endi aka bular? Shu Chiroqchi? Chiroqchiniki. Bitta aylantirib ko'rsatib yuboramiz. Ikkalasi ham. Nechi pul bo'lsa berib yuborasiz? Bo'lsa beramiz aka. Qancha? 60 mi endi? 60. 60 dan kamroqmi? Qanchadan aytdingiz o'zi donasi? 45 dan deyapmiz. 45 dan. Ha, yo'q. Nomer aytib qo'yasizmi? Hozir savdo bo'lib turibdi aka. Ha, savdo ham bo'lib turibdi уже. Bo'ldi. Savdo ham почти bo'lib turibdi. Bitta rasmga olamiz. Обложка miz chiroyli chiqishi uchun. Mayli aka, charchamang. Hop, davom etaveramiz. Nechi pul ekan aka? 26. 23 so'rayapti. 23 so'rayapti. Nechi pul bo'lsa berasiz? 24 dan oshsa beramiz turmiz. 24 ha? Oshsa. Qayerdiki bu? Qamashniki Qamasha. Nechi yosh bular? 2 yosh. 2 yosh ha? Boqilganmi bu? Bunisi 25. Bu buzoq. So'rayapti 23. Buni qanchaga berib yuborasiz? Buni 26, 27 bo'lsa, buni beramiz turmiz. 26, 27. Nechi yosh bu? Buzoq 17 oylik. 17 oylik u. Zoti nima bilan? Zoti ular sementalda. Sementami? Qamashi. Izi bormi bularni yana? Telefon nomeri aytib qo'ying bo'lmasa. 91. 91 963. 963 18. 1854. Telefon qilasizlar tog'aga. Izi bor ekan. Mana bu hali yosh. Nechi pul aka? 35 deyilyapti. Ha? Nechi yosh bu? 2 yosh aka. 2 yosh, ha? Zoti nima buni? Bu ala aka. Bola. Bozor nechi qildi? Bozor 28. Qachon chiqadi YouTube'ga aka? 28. Bugun erta ketma-ket. 28 dedingizmi? Nechi pulga beriladi endi bo'ladigan? Qayerdiki bu? Chiyaldik aka. Chiyaldik, ha, boqilgan. Qancha vaqtda tayyor bo'ldi bu? Bu 6 oyda tayyor bo'ldi aka. 6 oyda. Izi bormi bularni? Nomer aytib qo'ying izi bo'lsa. 97lik Aha. 311 85 32 aka. 85 32 do'stlar. Chiyaldi moli mana. Telefonni qilasizlar, izi bor ekan. Juda опасный ekan. Mana Shohozim. Nechi pul ekan aka bular? Biz pasportni olib qo'ydimiz. 30. Nima zot bu aka? Olib qo'ydimiz. Ha? Xonazodda uyda boqiladi. Aytga bermaysiz, endi bu hali mol temasida yangimizda, shunga. Men savol javobini. Bozor nechi qildi? Bozor 23. 23 berilmayapti. Nechi pul bo'lsa berib yuborasiz? 27, 28. 27, 28 ha? Qayerda moli bu? Vosita. Shu Chiroqchiniki. Izi bormi yo bittami? Nomer ayting bo'lmasa. Nomer yo'q-da. Nima kerak? Sotilib ham ketadi. Mayli, mayli. Charchamang, bozoringizni bersin. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan aka? 22. Nechi yosh bu? Savdo ham bo'lyapti. Assalomu alaykum. Nimadan chiqyapmiz? YouTube. YouTube'da qaysi kanalding? Chorva seti. Yaxshimiz, zo'rmiz, charchamas. Mana savdo bo'lyapti. Mana bu gold bu. Nechi pulga bo'lyapti savdo? 54 lazim qilyapti bu. Shahar jangga qassob. Aha. Lideri shaharda. Yaxshi yigit. Yerning betiga zo'rlik qiladi u qiz. Bunday beringizlar, olingizlar. Ligindasi shu lazim. Qo'ying bo'ldi, shamolatmay. Bo'ldi, bunday ikkala bo'ttala qolib. Bo'ldi. Bo'l ikkalasini, bo'l. Bo'l ikkalasini. Bering. Bo'ldi, bering. Bo'ldi baraka. Bo'ldi endi. Bo'ldi men Bir bilasizmi? YouTube'ga chiqadi. Hey, Syomga ketyapti. O'lib ketdim endi. Bo'ldi. Titillatib yuboramiz, titillatib. Chorva City deb yozsangiz chiqadi. Bo'ldi, Chorva City deb kechqin yozib shuni ko'ramiz. Qanchaga bo'ldi shunda? 54 million 500. Mana bitta, ikkita qizil ishda. Mana. Kirbik chiqar. O'zi mana sotilib ham ketdi kelishimiz bilan. Kimdan ekan bu? Shu. Sizdanmi aka? Nechi pul aka? 25,5. Bozor nechi qildi? Sotildimi? Qanchaga? 25,5 ga olinibdi. Necha yosh bu? 3 yosh. 3 yosh. Chorva City. Nechi pul ekan? Egasi bu yoqda ekan. Nechi pul aka bu? Salom. Yaxshimisiz? Buni 40 aka, bozor 36 ming so'rayapti. 40 deyilyapti, bozor 36. Nechi pulga berib yuborasiz? 36 ming so'rayapti. Beradiganingiz nechi pul? Beradiganmi? 36 dan yuqori bo'lsa sotamiz. 36 ga qo'shsa sotiladi. Nechi yosh bu? Nechi yosh? So'q qanaqa? Bu nechi pul aka? 30 deyilyapti. Nechi pulga berilmayapti? 25,5 ga. 25,5 ga. Sotilazmi deydi. Egasi. Olami? Nechi pul bu? 40 deyilyapti. Nechi pulga berilma? 34 ga so'rayapti. Qayerda moli? Huzur. G'uzorliklar ko'p ekan o'zimizniki. Egasini bilib olgan, egasini. Assalomu alaykum. Nechi yosh bu aka? 3 yosh. Endi tish buzdi. Nechi pulga berib yuboramiz endi? Biror nima qo'ysa, shu 35 dan oshsa beramiz. 35 dan oshsa beriladi. A? G'uzor qayerida? Rassitda. Rassvetmi? Chuqur qishloq. Chuqurdan. Chorva seti nasib. Asli egasini bir video bor. Kepkali, mana kepkali. Sen qarayapsan. Asli. Mana akamiz. Buni izi bormi aka? Bor. Telefon nomeri ayting. 95 545 09 93 raqami. Izi bor G'uzordan moli do'stlar. Qanchada tayyor bo'ldi endi bu aka? 6 oyda. Rasmga ham olib qo'yaylik. Nechi pul ekan bu jiyan? 60 million. Nechi yosh? Ha? Nechi pulga olindi? 40 million. 40. Endi sotilyapti. Hop, sotayapti ekanda, xullas. Bahosi nechi endi beradigan? Qani kattalar yo'qmi sizga? Yo'q akami? Ha, bo'ldi. Mayli. Nechi pul ekan aka? 50 million deyapman aka. Yaxshimiz. 50 million. Nechi yosh bu? 2 yosh. 2 yosh. Zoti nima buni? Shuvitda aka. Shuvit, ha? Chorva City. Chorva City. Ha. Bozor nechi qildi aka? Bozor 40 million qildi. 40 millionga bermayapsiz, ha? Bo'ladigani berib beradiganingiz nechi pul bo'ldi? Bo'latan kelishamiz-da. Kelishiladi. Qayerda mol? Chiroqchimi? Chiroqchi, ha? Chiroqchi tursiz-ku. Ya endi har xil joydan kelyapti. Chiroqchi kommunizm. Kommunizm, ha? Nomer aytib qo'ying, izi bormi? Nomeringizni ayting, bocha. Izi bor. Nomer aytib qo'ying, izi bo'lsa. Qiziquvchilar bo'lsa telefon qilib olib ketadi-da. Hozir onlayn bo'lib qoldi hamma narsa. Ayting nomer. 50lik 005 75 03. 50 kam bor. Bo'ldi, barakasini. Nechi pul ekan tog'? 40 million. Nechi yosh? 2 yosh. Bozor nechi qildi? 28 berilmayapti. Qanchaga bu bo'lsa berasiz? Narxi chiqqanicha deng. Chiroqchan ekan bu. Bu nechi pul ekan tog'a? 50 million. Bozor nechi qildi? 44 berilmayapti, ha? Nechi pulga berasiz o'zi? Chiroqchan ekanmi? Qaysi kanalga chiqadi? Chorva seti YouTube. Chiroqchan ekanmi? Yo'q, ikkovi ham Sharqsabzniki. Sharqsabz. Ikkalasi ham. Dehqonmisiz? Ha, aka. Dehqon. Izi bormi buni? Izi bormi, ko'pmi? Yana bor. Endi bitta sigir qoldi. Bitta sigir qoldi. Nomer aytib qo'ying, telefon nomeri. Telefon nomeri nima degani? Telefon nomeringizni deyman, aytib qo'ysangiz. Telefonim uyga-yu, lekin nomeri bor. Ha, nomerini berib qo'ying. 90 sen Ali telefon nomeringni aytma, tushunmayman. Bo'ldi. Bo'ldi, mayli. Nechi pul ekan? Tog'a? 30 deyapman, baho qo'yapman. 30 deyilyapti, bozor nechi qilyapti? 25. 25 ga berilmayapti. Qancha bo'lsa berib yuborasiz? 26. 26. Nechi yosh bu? 2 yosh. 2 yosh, ha? Ha, Baxtiyor. Qayerda moli bu? Shahar. Sharsabz, ha? Sharsabz. Sharsabz. Ha, bu yoqda juda ko'p ekan kattalar. Egalari ham ko'pchiligi yo'qmi deyman-da. Nechi pul ekan aka? 30 deyapmiz. Assalomu alaykum. 30 deyilyapti, ha? Bozor nechi qilyapti? 2100. 2100? Nechi yosh bu? 18 oy. 18. Men senga pul beraman, men yaraymisan. Qayerda moli? Men senga pul beraman. Yakkabo? Qanchaga berib yuborasiz endi bo'ladigan? Kelishamiz. Kelishiladi, ha? Izi bormi yo bittami? Bitta. Bir dona. Nomer aytamiz, men shart emasmi? Mayli, charchamang. Davom etamiz.